O'yin haqida o'sha taassurotlaringiz qanday bo'ldi? Assalomu alaykum barchaga. Bugungi o'yin menimcha hozirgi chempionatimizdagi eng yaxshi o'yinlardan bittasi bo'ldi. Bunga muhtam sabab bo'ldi maydon ham, ikkita jamoani ham bugungi haqiqatda kurashgani g'alaba uchun. Bu juda ham quvonarli chunki mana shunaqa o'yinlar ko'p bo'lsa, albatta chempionatimizni saviyasi, darajasi ko'tarilgandan ancha ko'rinib turibdi. O'yinga keladigan bo'lsak, biz yaxshi boshladik. Gol urib oldinga chiqib oldik, lekin standart vaziyatda ehtiyotkor o'ynashimiz talab etilgan edi. Bu yerda e'tibordan qochirdik, raqib yaxshi himoyalandi. Golga aylantirdi bu vaziyatda. Umuman Andijon jamoasi bilamiz, biz urganganimizda ular ancha ko'p yuguradigan, jismonan yaxshi kurashuvchan jamoaligini bugun yana bir bor ko'rsatdi. Lekin shunga qaramasdan, ko'p kurashlarga boy bo'lsa ham, bugun jamoalarga yetarlicha g'alaba uchun golli vaziyatlar bo'ldi. Afsuski, bugun durang bo'ldi. Men o'ylaymanki, bu durangdan boshqa jamoalar manfaatdor bo'ldi menimcha. Xo'p, kimda savol bor? Bugungi o'yinda nasab ikki ochko yo'qotdi degan fikrlar aytildi. Qaysidir joylarda shunga siz fikringiz? Nu, albatta, oldimizda maqsad turibdi, lekin yo'qotishlar hali hamma jamoada bo'ladi. Chunki chempionatimizdagi ko'p jamoalarning darajasi tenglashib boryapti. O'sha uchun ochkolar yo'qotishlar bo'ladi. Albatta, bugun g'alaba uchun o'ynagan edik-ku, lekin biz bilardik o'z muxlislari qarshida Andijon jamoasi qanchalik yaxshi o'ynashini. Bugun yana ham bunga amin bo'ldik. Shunga qaramasdan biz o'yinga yana qaytadigan bo'lsak, o'sha golli vaziyatimizdan keyin biz oddiyroq futbolga o'tib qoldik. Uzun to'plarga, xatolarga ko'p. İkinci bo'limda ba'zi bir o'zgarishlarimiz, o'sha to'pda nazoratimiz, ya'ni vaziyatlar ko'p yaratishga imkon bo'ldi-yu, lekin buni golga aylantira olmadik, afsuski. Savol bor. Javohir Siddiqov hujum va harakatda qoldi. O'tgan mavsumda u jamoani eng yetakchi futbolchilardan biri bo'lganida, bu mavsumda nimaga yo'lini qanaqa qasayish bo'ldi? Keyin Stanley to'g'risida ham savol bermoqchi edim. Chunki yetakchi o'yinchi Jamoamizda raqobat bor, o'yinchilar ko'p. O'sha uchun biz barchasiga imkoniyat berib boryapmiz. Javohirga kelsak, Javohir Paxtakor bilan o'yindan oldin ozgina jiddiyroq jarohat oluvdi. 10 kuncha biz bilan mashg'ulotlarga qatnashmadi. Bu albatta bu ko'p surok, bu ancha muddat. O'sha uchun o'sha jismoniy holati yoki o'yin amaliyotiga ega bo'lmagan ekan, o'z imkoniyatini yo'qotadi. O'sha uchun biz barchasiga ishonamiz, keyingi o'yinlarda albatta barcha imkon oladi. Biz to'pni nazorat qildik ikkinchi bo'limda ko'proq. Pozitsion hujumlar uyushtirdik. Bunga o'sha almashgan o'yinchilarning hissasi bo'ldi. Keyingi o'yinda Nasaf jamoasi ketma-ket Marvar jamoasini qabul qildi. Bu o'yin oldingi fikrlaringiz qanday? Barcha jamoa bilan biz o'ynay olamiz, buni isbotlaganmiz. Raqiblarimiz barchasi jiddiy, har bir o'yinga oldimizda yuqori maqsadda g'alabani ko'zlab maydonga chiqamiz. Rahmat. Rahmat.